Musafirde migrantte Rusya'da en asasi düşmanı polisiyacılardan. Tepe mi yani dedim. Bura yap, tep günden ki. Tekşirip göre yap. Ve cine yapacağımız mı ben dedim. Adi işçimem ben. 5 yılga deport vurdu. 5 yıl, 5 yıl, 3 mörde deport vurdu. Bir de bir de Mekke'ye bir 4 aydan beri metroda yapmam ki. Özümüzkiler de vardır. İç kişilerin. Ben de hatırı ötesi aldıdan. Şuna kanka, gamga düşüp olgan vaktlarım bu arada. Vnukovo aeroportu yakında işleyemiz. Tepeden samolyot uçsa karab yığılay verirdi. Migrant bolası migrant bolmaslık için oqtish kerak. Ilimga çarçaray pul berish kerak. Мен Тұрсынов Бақтияр, Самарқанд қаласы Паярық тұрғынымын. 1978 жылы туылғанмын, 46 жаста. Асыл кәсібім құрушы, құрушылықпен шұғылданамын. Ойлалымын, 4 перзентім бар, 3 қыз, 1 ұл. Тоғыр құрушылықтың сахасы көп, асасынан ішкі тәмірі білен шұғылданамын. Москваға 2013 жылы барғанмын, бірінші мәрте ішкі тәмірді Örgengemiz şu, yani 11 yıldan aşık Moskova'da işledim. Taşkent'deyim, şu kasbımızı devam ettiriyoruz. Yani 3 kanalı kuvertlere getiştik. Yani şu asası eşikten kırgenden keyil olağımız tab bitirip çıkıp bitkince. İçi de elektrik yiyen var, santehnik yiyen var. Malerke, kreske, kafil, tab bitkince. Moskova'dayım, şu iş boyunca işte kullanıyoruz. Ne geliyor lan çok Deport kılıçtı. Şimdi hücretsiz yürüdüm ahırki peytlerde. Doğrusu ya, özü çerçe geldim ben misafirçilikten. Farzantlardan uzakta yaşayış, köp. Sağlıkçı kıyneydi adamdı köp. Ketemen de bir geldim, işlerim bu arada, şuraya tüketip olsam oldu. Kaytaman vatenge, vatende işleyim ben. Bir yerden takipler köp idi. Şimdi sarı alındırak koyduk gitsek, beni kegenimde 4. ay kiti yaptı. Büyürtme köp. Azı geçeyim, kudaya şükür. Şüphe ettiğim şu Moskova'da baktım, çakıp duruş geldi ki iş varsa engedip. Bizde mahal var ki ölür hep kız baltadan kayıtmazdı. Hücretsiz yüreğe verdik de. Ahir deport kılıçtık yani. 5 yılga deport vurdu, 5 yıl, 5 yıl, 3 mörde deport vurdu. Bundan kursam mısın ya? Kursam ben. Vatende şey yapıyorum ben. Kıynalıp ketkisi gibi kötü adam bir kıl peytlerdi çünkü. Verdiğim birinci kegen peytler iş birden tez yürüşüp gitmedi. Daramat kıynaydı, aile katta, rüzgar, Şuna kapatılarda o yaktan çakra yaptı, kiye deyip durup. Gitmek için bulam. Lekin deportin de bu yerde yakşı tanışları bu arada, yakşı işledim. O da şükür işlerimiz yakşı sıfatlıydı. Şunun için yakşı dizaynerler bilen, prarablar bilen bir işledik. Onlar çakırdı bir iki ders. Ki deportin de açıp yeramız deyip durun. Çünkü hazır yangı konu çıkın, iş tarafka elmeştirse bol olarken, cerimege. Şuna kılamız diye diyor, özüm istemedim. Şu vatandaş işledi. Bir de yaş. Şu yerde ben Taşkent, Samarkand bir kadın. 10 gün, 15 günde bir barıp gelemem uyuyor. Gittim kese. Keç kırmı, işten keç çıkamam da keti veremem. Keyin güne düşük gece kayıt köp koyamam. Şunusu yaş. Bir de loyşu hakkı bir gelmizde. Buna kadar mesela kurma gelmiz. Bu, buna kadar rot, buna kadar Az şöyle tırp demene. Buna kadar aparat, mikserler, kışlaktan mı görmeyken? Fermerde suçu bugün ben. Kiyen, lay su akıp, anda sanda elektrik akıp bir ardık. İki tel eski alimin kabillerdi. Bu ardım elektrik akılamağın, ustaşlık kılamağın diye borsan, bütün başka talep bir yerde. Biz araya tatken lay su akı yok. Hüllaz, katta usta, buluş niyetinde borgan yigit. Katta yardımcı oldu. Yaş yaş ballar ge. Yugurtlar da, çap diydi, kap da ap çıktıydı. En adam kılardı kendi, esimde kap gitken şu altında ballar ge. Hazır geçeyim eğitimin. Yardımım birime gene kendi. Ben şuna kap var mı? 25 kilalık.
Şu 25 kilo koptu. Dala kolda işlerdik. Birinci kavattan, üçüncü kavat, törtüncü kavat geçe ap çıkartırardı da. Şuna keyinler oylayım ben de. Özümden vakti saati kep durun. Neme buldum. İşlerdik, ustaçlıkta örgendik, brigadir bulduk. Şu borgen yaş balları gibi birinci de şu ağır işe koyma aslında örgensin, usta bulsun. Çünkü özüm kıyınçılıkta ötküzgen ben de başımda. Kıyınçılık bilsem, ona kadar ağır mihnetler köpçülük brigadir bilen kılınırken de olmuyor. 5 kişi, 6 kişi işlese, yük gelse, hemen beraber yapışık gereken. Bitti özüm bir taş da örgende. Yani hem belki özüm karındaşlarım bugün özümde. Belki kıyınalsa, azırak, tezirak örgene adı ustaçlık diyeyim ben. Şimdi daromad Moskvadagidek bo'lmaydi-ku bari, çünkü uyaqda narkotda. Bu yerda kamera-ku, lekin ko'ngil to'q, Xudoga shukr. Eng tinchi, vatanda ishlagan yaxshi ekan baribir. Rejalarim shunday edi. O'zi yuqorida ham aytib o'tdim, Moskvada ishlab yurgan vaqtimda ham keling birga ishlaymiz. Yani xaloskorda ish boshladik, bu yerda ham yaxshi ketyapti. Mana hozir bu yerda ishlayman, asos ishim bu yer. Buyurtma chiqib qolsa büyütmeye varıp gelemen. Elektrik, santehnik, mayda büyütmeler, Xaloskordan düşerdi. Xaloskor namlı kampanya açganımız, elektrik, santehnik hizmetlerini kursatı için. Şundan operatörümüz var, ona telefon buladı, bana aytardı, aka deydi, vaktiniz var mı, falancaydı, büyütme var eken. Çerçemezsem, mümkünüm olsa varıp gelemen. İçki tamirde işleken ben asasen, ben şu saham, doğrusu, anca tecrübe attırdım bu sahada. Kandaydı sen, yani bu maktanışması, aynen ben şu, içki tamirdagi kamchiliklarda tez bir yerde ko'p ko'ryapman. Ko'zga tashlanadi. Ancha 10 yildan oshiq shu sohada ishladik. Ko'zga tashlanadi. Sifat taraflama ancha orqada bir yer, to'g'risi. Bor endi, bu hamma joy demayman. Yaxshi sifatli qildirayotganlar, sifatli ishlayotgan quruvchilar ham, ustalar ham bor-u, sifatsiz ko'proq. Mana shu uyda kim boshlaganimizda ham ko'rdim, Facebook'a videolar qo'ydim. Sifatsiz qilingan ishlar ko'p. Boshqa joylarda ham ko'ryapman. Elektrika, santexnika, umumiy, mana shu ichki ta'mirda ham shunday. Minus tarafi shunda. Yana bitta tarafi bor. Qurilish materiallari Moskvadan nisbatan arzon o'zlariga qaraganda, topish daromadiga qaraganda. Biz misol ishimizni sifatli chiqish uchun sifatli material buyurtma qilamiz-da har doim. Shunga qarab talab qiladi bu. Borgan vaqtda aytamiz, uydagilarga ham aytadi, borasan, o'zing aytasan, o'zing buyurtma qilasan, o'zing tanlab olasan materialni. Ertak ish tugagan vaqtida bizga aytadiki, aytgan materialimni olib kelib berdim-ku mana deydi. Shunga qarab sifat talab qiladi. Bu yerda unday olish qiyinroq ekan to'g'risi. Sifatli qurilish materiallarini olish ancha qiyin. Musafirdi, migrantdi, Rossiyada eng asosiy düşmanı politsiyachilardan. Eng qo'rqadiganimiz ham, shu birinchi borgan vaqtlarimiz ham keyin o'rganib ketdik, juda qo'rqardim. Nimaga buncha qo'rqqanman deb keyin o'ylayman. Ayniqsa keyin yo'qolib ketdi u narsa, oldin u tashkilot FMS degan tashkilot bor edi. Migrantlar bilan shug'ullanadigan. Ular keladi, biz ishlaydigan joyda firma bo'lsa, firmani kelib tekshiruv qiladi, ushlaydi, uni eshitdimi, hamma qochadi. O'rmonga qarab qochib ketamiz. O'zlarining kuchi yetmagandan keyin, ushlay olmagandan keyin bir keladi, ikki keladi, ushlay olmaydi-ku. Keyin omonchilar deb keladi. Yordamga chaqiradi. Ana shunda bir yil 2014-yil Moskva yaqinida Novaya Vatutinka degan shaharcha bor. Mana shu yerda maktabda ishlaganmiz. Shu yerda rosa qiynalganman. 2014-yil yozida. Men aynan mana shu iyun oxiri, iyul boshlari edi. Har kuni keladi. Yana shundayki, mana shu katta firma-ku endi. Qaysinidir ichkaridan bular nimasini berib, dolyasini berib olar ekanda, xabar jo'natadi. Boryapti sen ishlayotgan joyga deydi, ishlarni ogohlantir deydi. Prorablardan birontasiga. U keyin brigadirlarga aytadi, brigadir bizlarga aytadi. U kirib, hammaga bir-bir aytib o'tirishardi emas. 4 qavatli maktab binosi to'liq hammasi musofirlar, qirg'iz, tojik, o'zbek, moldovan,
Ukrainalar bordi, paytlar, bari bizdakmi tekanda. Shunda qarab turib, "Fumes" desa bo'ldi. Ko'ringda, keyin o'rmonga qarab yugurishdi. 500 odam menga qo'yib o'rmonga qarab yugurish bo'yicha chempionat qilamiz-ku. Ketar. Ana shunda kelaverdi, bizlar o'rmonga qochib ketaverdik. Ushlay olmadi. Keyin boyagidek omonchilarni yordamga chaqirganda bir kun tong sahar keldi. Uxlab yotgan joyimizda keldi-da ushladi hammamizni. O'rmonga ham bora olmay qoldik. Xullas katta hovliga taxladi, turg'izdi hammamizni. U plus minus hisoblasa 500 ta odam bor nari beri, 450, 500, 500 dan kam emasda odam bor shu yerda. Shulardan 4 kishimi 5 kishida hujjat bor ekan. Hujjat bilan ishlayotgan. Boshqa hammasi noqonuniy ishlayapti. 10 tadan oshiq avtobus olib kelgan. Boyaqdaqa biz qo'rqardik anali ichiga. Men O'zbekistonda yurib shu paytda 35-36 ga kirgan bo'lsam, 36 yoshimgacha O'zbekistonda yurib, militsiyaning mashinasiga minmaganman-da. Turibmiz-ku qatar bo'lib, tong sahar chiqargan, hamma endi uyqudan turg'izib bizga kiyinib, yaxshi bildim endi bari olib ketadi deb yaxshi kiyimlar kiyib chiqdik, jiyanim bordi. Kiyinib endi biz bari yuboradi endi dedim. Ketamiz endi. O'zbekistonga jo'natadi. Desak, bir xillar qo'rqqandan bitta ich kiyimda ham yugurib chiqaverganda. Ayollar ham bor. Qatar turibdi hamma shunday. Keyin kimdir aytdi, tuvaletga borishim kerak deydi. Keyin shu kattalardan bittasi bor ekan, 5ta 5tadan yuboringlar dedi. Ular hozir uyqudan turib kelyapti. Tuvaletga yuboringlar. Boya ko'k plastmasadan qilingan tuvaletlar bo'ladi. Vagonlardan chekaroqqa qo'yilgan. Shu tarafga 5ta yigit ketyapti. Bittasida, ikkinchisi omonchilar. Ikkinchisi 3-4ta ayolda borib ketyapti-da, lekin pasportini olib qolyapti. Hali pasportlar o'zimizda turibdi-da. Olib qolyapti-dan ketyapti. U yerda musofir yurtda pasportingizni oldimi, joningizni oldi deganda hech qayerga keta olmaysiz-da. Pasport bergandan keyin. Shunda ketdi, 5ta yigit ketdimi? Bir safar biz hali turibmiz qatarda, bizga navbat kelgan yo'q. Qaytib kelsa 4ta keldi-da. 4ta yigit keldi, bitta yo'q. Keyin qani deyapti boya kelganlardan, sheriklarim qani desa, bilmasak, biz tanimaymiz uni deyapti. Pasportlarni beryapti-ku. Kelyapti, pasportini beryapti. Hamma o'zini pasportini tanib olib ketyapti. Qo'lda bitta pasport qolib ketdi boyagini. Keyin qayerda qoldi u deb, pasportini ochib ko'ringlar qani deb. Sheriga aytdi, pasportini ochib ko'r deb, kimligini deb. Shunda pasportni ochsa, pasportni obloshkasini o'zida ichiga qog'oz taxlagan berib ketgan ekanda. Boyagi tualetdan chiqib, o'tni orasini yemaklab ketib yubordi-da. Shunaqa kulgi bo'ldi. Shu haligi qo'rquv bosib turibdi-ku. Shunda ham odam kular ekanda, haligi FMSning kattalari bilan qo'shilib kuldi-da hamma. Bittasi aytdi, "Ha, o'lar" dedi. Bitta o'zbek aldab ketdi seni deb. Nega narsalar ham ko'p bo'lardi. Kulgi bo'ldi, qo'rquv bosildi, chiqib avtobusga chiqyapmiz. Shunaqa ham qo'pollik qilyapti bu omonchilar. Baquvvat, baquvvat yigitlar. Ko'pchiligi bizda haligi yosh bolalar, yangi borgan. Ha, keyin og'ir mehnat, musofirchilikda bolalar baquvvat bo'ladi deysizmi? Bari ozib ketgan bolalar. Tepyapti oyog'i bunaqa. Tepgan vaqtida bir xillar yotib qolay deyapti. Keyin kelganda, menga kelganda birinchi marta shu nimani oldida уже dadil gapirib boshladim. Omonlar tepa meni dedim. Уже bir oyoq tepgandan keyin tekshirib ko'ryapti. Men jinoyatchi emasman men dedim. Oddiy ishchiman men. Deb nima qilganimdan keyin u yerda kattasi ham turgan ekan. Bunaqa qo'pollik qilma bularga dedi. Bular oddiy mehnatkash ishchilar, seni bolalaringa maktab qilyapti dedi. Hujjatsiz yurgan bo'lsa dedi, qonuniy jazolaymiz, lekin bunaqa qo'pollik qilma deb. Avtobusga mindirib ketdi keyin. Shunda birinchi marta qo'rquvni yengganmiz-da. Lekin undan oldin bir hafta har kuni o'rmonga qochganmiz. Kuniga ketardi. Ha, ushlab olsa yeb qo'yadi ekandek. Bunaqa.
Az bir yerde Toshkentda alohida bitta kvartira olganmiz yashashga. Xalqlar do'stligi. Mana metro bekatiga yaqin. Lekin asosan shu yerda yotib ishlayapmiz biz. Haftada bir borib kelib turamiz u tarafga. Moskvada shunday qilardik. Chunki musofir migrant nima deydi? Ko'proq ortqizib uyga jo'natsam deydi-ku. Mana shu sharoit, mana shu turish, shu chang bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, shu yerdan joy qilib, shu yerda yotardik-da. Qurilish bo'layotgan joyda. Mana siz kelganlaringizdan beri ko'ryapsizlar, hech o'tiradigan bir nima joy yo'q-da, ish ketyapti-da chunki bu yerda. Sherklarimiz, sheriklarim ham ketib qoldi, 4 kishimiz. Shunaqa joyda bir komfort, sharoit qilib bir xillar o'ylaydi, Moskvaga borsam zo'r sharoitda yashayman deydi-da. Bir kishi, bir yigit bordi-da yonimga. Ish so'rab, o'tgan yil Moskvada. Kakras 1 yil bo'lyapti. Keyin kvartira olgan o'ziga alohida. U kechgacha ishlaydi yonimizda. Kechqurun ketadi, biz qolamiz. Shu yerda mana shunaqa joy bo'lsa, nimalarimizni, matraslarimizni o'rab qo'yamiz-da, bir chakalab qo'yamiz, kechqurun keyin changni supurib, tazalab, suv sepib tozalaymiz-da, joy qilib shu yerda yotamiz, ovqatlanamiz-da. Endi nima qilamiz? Tayyor yashashga joy turib, biz Moskvaga maishatga yashashga bormaganmiz-ku. Shu 5000 6000 kvartiran pulini ham uyga jo'natsak deymiz-da. Keyin haligi o'tirib nima deb qoldi? Aka dedi, odam bir marta hayotga keladi. Dedi, kvartira olib, azaq yashasangiz bo'lmaydimi dedi-da. Dedi, baraka topkir dedi, "Men senga necha pul beryapsan?" dedi. Bir oyga bitta kvartiraga dedi. 6000 7000 beryapman dedi. Bir oyga. Men shu 6000 7000 ni uyga yuborsam dedim. Qizimni ham repetitorga o'qiyapti hozir dedi. Shuni dedim, bir 2-3 oyligini to'layman shu pul bilan dedi. Ey dedim, kichkinasiga ham dedim, shu repetitorga qatnashga ortadi yana shu dedim. Men dedim, o'zi shu musofirchilikka bordingizmi? Yoshmi, kattami, u yerda o'zi uchun yashashni to'xtatish kerak-da. Yeyish kerak, to'g'ri, joy endi to'xtatib, yig'lab yashamaydi-ku. Asosan ko'proq ishlab, o'zi sal qiyinroq sharoitda yashasa ham nimadir qilib uyga jo'natib, mablag' qilish kerak, ertaga-ertaga ishlash kerak, qaytish kerak-da. Aynisi bizga o'xshagan yosh kattalar endi o'zimizni o'ylab yaxshi sharoit qilib, maishatda yotib yuradigan vaqt o'tdi-da. Farzandlar katta bo'lyapti. O'qitish kerak. Shuning uchun mayli o'zimiz changda yotsak ham, sharoit yo'q joyda yashasak ham, ko'proq uyga yuborsak deymiz-da. Shuni aytyapti, menga o'rgatyapti boya. Men aytdim, men o'zim uchun yashash davridan o'tdim. Men farzandlarim uchun yashayapman, farzandlarim uchun ishlayapman bu yerda deydi. Men u komfort, senga o'xshab yurishga dedim, menda nima yo'q desam, o'ylanib qoldi keyin. Nechta farzanding bor desam, bitta qizim bor deydi. Sen shu dedim 6000 so'm 6000 rublni dedim borib berib bo'lguncha mana joy dedim yo'q ertalabgacha turqani belin kishayib qolaman mumkin shu yerda dedi bitta matrasni olib kelib changni tozalash qiyin emasku dedim shu pulni qizingga yubor dedim kelajagiga bir sarmoya qil desam o'ylanib qolib ketdi-da 2 kundan keyin ko'rpachasini ko'tarib kelibdi matrasini aka men ham shu yerda yashayman deb migrantni bolasi migrant bo'lmaslik uchun o'qitish kerak. Ilmga charchoroy qilib berish kerak. Men shu narsaga harakat qildim. Xudoga shukr, rejalarim, nima deydi, orzularim asta-sekin amalga oshyapti. Katta qizimni 3 yil repetitorda o'qitdim. Maktabdan tashqari repetitorga berib o'qitdik. Shunaqa qiyinchilik vaqtlar bo'ldi. Bu yerda ham har doim yaxshi pul topolmay qoladigan vaqtlarim bo'ladi. O'zimiz qiynalsak ham, yuqorida ham aytib o'tdim, sharoiti bunaqaroq joyda yashasak ham bolalar yaxshi o'qisin deb o'zimga nimadir olishga yo bir yeb ichishga yaxshi pul ortqizolmay qolgan vaqtida ham qizimga yubordim o'qitdim. Mana mevasi bir yil bo'ldi, hozir birinchi kursni bitiryapti. Grant bilan o'qishga kirdi o'tgan yili Samarqand pedagogika institutiga. Hozir endi shu narsani davom etkazyapmiz. Ikkinchi qizim ham hozir repetitorga qatnayapti. O'g'lim shu yerda. Olib keldim, kompyuterga o'qishga berdim, hunar o'rgatyapman. Hunar o'rgangani, chunki hunar yigit kishiga kerak-da. Unga ham qulog'iga quyaman, hozirdan ishlasam, mana shu yerda ham ko'ryapman, Moskvada, mana shu Toshkentda o'zida ham shunaqa ishlar ko'p, hunarli odamga ish ko'p. Keyin shu bilan birga ilmni ham o'rganyapti, qulog'iga quyib boryapman, men ko'rgan qiyinchiliklarni ko'rmasin. Yaxshi o'qi, yaxshi ilm ol. Shu yerda yasha, shu yerda ishla. Chetga maqsad shu, chetga farzandlarimiz borsa ham dam olishga borsin. Sayohatga borsin.
yoki elimizda borsin, ishlashga bormasin. Shu o'zimizga o'xshab ishchi bo'lib bormaslik uchun shu ko'proq o'qishiga, ilm olishiga e'tibor qarataman. Sharoitga. Siz ishonasizmi shunaqa faqat ilm istab, dam olishga borishga farzandlaringizga? Ishonaman. Maqsad shu, ishonaman, shunga harakat qilyapman. Avvalo Xudo nasib qilsa inshaalloh o'qituvchilar bilan ham tez-tez xabarlashib turaman. Hozir vatandaligim qulayligi shundayki, borib gaplashib turaman. Yaxshi, hozir bitta qizim oliygohda o'qiyotgan bo'lsa, yana ikkita qizim bilan o'g'lim maktabda o'qiyapti. O'qishlari yaxshi, ko'nglim to'q. Bo'sh vaqtingizda nimalar bilan shug'ullanasiz? Bo'sh vaqtimda ko'proq kitob o'qiyman. Endi bizda ishda bunaqa nima desam, to'g'risini tan olib aytish kerak. Baribir sal mehnat ko'proq harakat qiladi, odam charchaydi. Charchab chiqqandan keyin kitob o'qish ham ko'pincha sal nima bo'ladi? Oxirgi vaqtlar yaxshi narsani o'rganib oldim, audio kitoblar degan Telegram kanal topib oldim. Quloqchinni taqib qo'yib, ish vaqtida ham eshitib. Endi u ham o'qishga kiradi, to'g'rimi? Eng ta'sirlanganlarim, hali ta'siridan chiqib keta olmaganim Facebook'da ham post qilib qo'ydim. Afg'on yozuvchisi Xolid Husayniyni Shamol ortidan yugurib nomli roman o'qidim, eshitdim. Keyin ustoz Qo'chqor Norqobildi Daryo ortidagi yig'i qissasini, keyin ustozim Karimberdi To'ramurod hikoyalarini Faxriddin Shamsiyev o'qiyapti. Uni hammasini eshitaman, qoldirmasdan. O'zi o'qib chiqqanman, u hikoyalar hali kitobga kiritilmasdan oldin o'qib chiqqanman, lekin yana bo'sh vaqtimda unumli o'tkazish uchun eshitaman. Chingiz Aytmatov asarlarini eshityapman. Juda qulay bo'ldi, menga yaxshi bo'ldi shu kanalni topganimga. Boshqalarga ham tavsiya qilaman, vaqtni bekor ketkizmaydi, ishga ham xalaqit bermaydi. Ishingizni qilaverasiz bemalol. O'zim ham harakat qilib havaskorman, katta nima deb aytolmayman, ko'pchilik yozuvchisiz, ijodkorsiz deb biladi. Ko'rgan kechirganlarimni shu Facebookda quruvchining kundaligidan degan rukun ostida yozib boraman. Asosan Moskvada ko'p yozardim. Bu yerda hali kelib uncha davom etkiza olmadim, niyat bor bu yerda ham davom etkizish. Moskvada ko'p yozganman. Yo'q, hali kitobga harakat bor-u, chiqarganimiz yo'q. Bittasi kino qilinyapti, bitta hikoyam. Kichkina Malika nomli hikoyam. Keyin shu Faxriddin aka Shamsimetovga rahmat, audio qilib o'qiydi ko'p, yaqinda ham 2 kun oldin ham bitta hikoyamni o'qidi audio qilib. Keyin jurnallarda bosilib turadi. Ko'proq qanday desam, u yoqda boyagi dard ko'proq bo'lar ekanda musofirda yurgandan keyin. Bu yoqda ko'proq yozardim. Chunki oldindan ham aytardi, yozuvchi qiynalsa yozadi deb. Qiyinchilik, ishdan chiqqandan keyin vaqt bo'ladi. Yo'q, kechasi ham ba'zi paytlarda ertalabgacha ham uxlamasdan yozgan vaqtlarim ham bo'lgan. Hozir bu yerda ko'p so'raydi, hazillashib so'raydi ba'zilar. Kundaligingiz Moskvada qolib ketdimi, nimaga yozmayapsiz deb. Xudo xohlasa davom etkazamiz bu yerda ham. Yaxshi mavzular bor. Dunyo ko'rib odamni ko'zi ochiladi. Ko'proq hunar o'rgandim. Yuqorida ham aytib o'tdim. Ketishimda birinchi ketayotgan vaqtimda oddiy fermerda suvchi edim-da. Yaxshi, Xudoga shukr, yaxshi usta bo'lib hunar o'rgandim. Euroremont deydi, eng so'nggi nimalargacha o'rgandik bu tarafdan. Keyin achchiq chiqargan sabog'im bitta nimaga e'tibor qildim. Bizda millat juda ham tarqoq bo'lib ketdi. Bu yerda bilinmaydi-da. Bu yoqda bilinadi, begona yurtda bilinadi-da. Juda ham tarqoq. Bir kishi yo'q. Hamma o'ziga tortadi. Men shu borgan vaqtimda juda qattiq zarba yeganman. Borganimdan keyin sanalarigacha bir umr yodimda qolganda esimdan chiqmaydi. 26 may kuni uydan chiqib ketganman. 29 may kuni yetib borganman, poyezdda ketganman. 3 kundan keyin onam o'tib qoldi. Birinchi marta borishim. Bu yerda tanish bilish yo'q. Hali yangiman, yangi joy, o'rganmaganman. Mana shunaqa paytlarda men O'zbekistonda yurgan vaqtimda o'ylab yurardim, shu
shunaqa vaziyatlarga baribir odam tayyor bo'lib ketish kerak musofirchilikda. Hamma narsa bo'lishi mumkin. U odam musofirchilikda qiynaydigani faqat sog'inch emas. Har narsa bo'lishi mumkin-da, men ko'p boshimdan o'tkazdim. Shu vaziyatlarga odam o'zini tayyorlab borish kerak-da. Men shunaqa nimadir insonni boshiga tushib qolsa, ko'pchilik yordam bersa kerak, o'zinikilar deb o'ylardim-da. Men shuna birinchi borgan vaqtimda shunaqa boshimga tushgan g'amda hech kim menga yordam bermaganda. Unisi ham mayli. Yordam bermagani mayli, ishlagan pulimni bermagan. Ko'rib turibdi. Juda katta musibat. Onamdan ayrildim. Shunaqa g'amga tushib qolgan vaqtlarim bor edi. Vunikovo aeroporti yaqinda ishlaymiz, tepadan samolyot tushsa qarab yig'layverardim. Uyga ketdim kelardi. Shu ahvoldaligimni ko'rib turib ishlatib pulimni bermagan. O'zimizdikilar. Mana shunaqa odamlar. Men o'ylardim, bu bir-biriga qo'llab, yordam qilib ketsa kerak, hamma biriksa kerak, chetga chiqqandan keyin shunday xursand bo'lib ketardim-da, uzoqdan birinta begona tanimaydi ekan, lekin o'zbek ko'rib qolsam, oldiga yugurib borib, ko'rishib, tanishib, o'zimiz o'zbek bor ekan deb suhbatlashib ketaverardim-da. Lekin bunaqa oyoqdan chalib ketishini aynan o'zingnikilardan ko'rishdim, umuman xayolimga keltirmaganman. Shu yoqda ko'rganman. Bitta juda katta kamchilik bizning millatda shu bir kishi yo'qda. Bitta tan olish kerak, ikkinchi tarafini tan olish kerak. Ko'p joylarda birikadi. Qayerda birikadi? Bir kishi bir marta nima yubordik. Oldingi suhbatda ham aytgan edim. Bir ayol vafot etganda yubordik. Unda ham hech kimdan yordam olmadi-ku, rosa ko'pchilik telefon qildi. Shunday xursand bo'ldim. Nima yordam kerak deb. Shunaqa vaqtlarda birikadiganlar ham ko'p. 50-50 endi. Endi o'zim kelib qo'ydim-ku, lekin boya o'zaro suhbatda ham aytib o'tdim. Asosiy har doim baribir xayol shu yerda bo'ladi-da. Millatdoshlarimiz ishlayapti. Kelib bu yerda meni ko'rdilaringiz, xudoga shukr, yaxshi joyda ishlayapmiz, yaxshi ishimiz topib ketdi-ku. Endi men kelib oldim, bo'ldi-da, u yoqdagilar bilan nima ishim bor degan narsa xayolga kelmaydi-da. Xayol shu yerda bo'ladi. Ko'p o'ylayman. Oldingi suhbatlarda ham ko'p aytganman, qani bir yaxshi lider chiqsa-da, birlashtirsa hammani. Birlashtirib, gap-so'zni bir joyga qo'yib turib, narx-navoni ko'tarsa. Shunda joylarni ko'rdim. O'rtadagi olayotganlar ish qurilish sohasida ishladik-ku. O'rtadagilar 50% dan ziyod narx olyapti-da, berib ishlatyapti bizlarga. Ular o'zini tilidan eshitganman-da. O'zlaringni kelib ishlayapti, men nima qilayin dedi. Buni bitta rus prorab aytdi. Men 1 million so'mga savdo qilib olsam bitta kvartirani deyapti. 500 ming so'm sizlarga berib qildirayapman. 500 mingga qolmasa ishlamayman deyapti. Lekin agar hammang birdan to'plandagining hamma usta birdan yo ishni to'xtatib yo chiqib ketibersang dedi, men ularsiz 800 mingga ham qildiraman dedi. 200 mingga ham roziman dedi. Lekin men bittanga kelasan dedi, 500 ming so'raysan, yo 600 ming so'raysan men yo'q. Ko'nmayman men bu menga, men bunga rozi emasman. Deb qaytarib bersam, ikkinchi kuni ikkita sherga qaytib kelyapti-dan, shu ishni menga ber, 400 mingga qilaman deb aytyapti dedi. Mana shu juda yomon kasallik. Bizni millatni birlashtirmayotgan, nima desam, o'ngdirmayotgan kasallik bu juda. Ishchi olayotganda ham qaraydi-da, men o'zim ham ko'p deyarli ko'pchilik endi nima deydi ruschasiga, posrednik deydi. Shu men posrednik qilmaganman, men ko'pchilik aytardi, ishga taklif qilsam ta kvartira olaman, keyin ishga taklif qilsam, sen posredniksanmi? Yo'q, posrednik ishlamaydi deyman, men ishlayman. Men hozir shu yerda men shu kvartirani olganman, asosiy ishini qilamanda, kerakli vaqtda odam chaqiraman, yordamga chaqiraman. Ishlaydi ular ham. Shunaqa qilsa, lekin bir xillari bor, bitta ishni oladi-da, uy egasi bilan savdo qilib, Rusdan olyapti, o'zbeklarga beryapti. O'ziga ko'proq qolish uchun 1 millionga oldi, o'ziga ko'proq qolish uchun bizni ishchilardan urayapti-da. Baraka topgur, shuni qimmatroq ol, undan qimmatroq olsa ham bo'ladi. Sen o'zingni millatdoshingdan urmada, ulardan ol ko'proq. Keyin kerakli narsa til o'rganish kerak-da. Juda ham kerak til. Muloqotdagi o'zaro gaplasha oladigan, hech bo'lmasa shu qurilish sohasiga boryaptimi? Qurilish sohasida gaplasha oladigan, fikrini tushuntirib bera oladigan darajada til o'rganib borish kerak, hunar o'rganish kerak. Hunarsiz borib shunaqalarni ko'rdim, qo'lidan kelmaydigan ishlarni ham olaveradi-da. Keyin o'rganaman deb. Juda ham yomon narsa bu. Bu yerda o'zimizdikilar xo'p deyishi mumkin, bu yerda qo'ymaydi. Men o'zim ham ko'p
Qo'limdan kelmagan ishni olib, yo bo'lmasa bir xil ballarga berib, mana shuni qil deb qilamiz deb qila olmagandan keyin minusga o'tib o'zim cho'ntagimdan xarajatini qoplatib qilib bergan vaqtlar ham bo'ldi. Bajara olmaydi-ku ishni oladi-da. Bu yomon narsa. Shom bo'lsa Rossiyaga qaytib borasiz. Borsangiz ham nima uchun? Imkon bo'lsa albatta qaytib borardim. Ishlashga emas, sayohatga, tomoshaga. Inshaalloh niyat qilib turibman. Lekin ishlash uchun bormoqchi emasman. Sababi baribir vatanda ishlagani yaxshi-da. Shu yerda farzandlarimiz bir qadam sog'indik desa uyga borib kelamiz. Eng qulayini aytaymi? Bu yerda metrolarda bamayil xotir yura olmasdik-da. Demak, yuraverardim. Yurardim-ku, baribir harik bo'ladi-ku. Ayniqsa qora formani ko'rsak, qora forma degani boyagi politsiyachilarni ko'rsak, qarab shu nimasmikin deb ichingizdan bir hadik o'tib oladi-da. Bu yerda, bu yerda ham men kelganimdan beri 4 oydan beri metroda yuribman-ku. O'zimizkilar-da baribir, ichki ishlar ham. Bamayil xotir o'tasiz oldidan. Xavotir yo'q-da, kimes kelmaydi. Omon qolmaydi. Endi sayohatga boramiz endi nasib qilsa, Xudo xohlasa.